Kadrli obunachilar, ana bu bizlarning yangi kelgan mashinka modellarimizdan hisoblanadi. Bayu mashinkasi bularning orasida eng past tokka yaxshi stabilni ishlab oladigan mashinka hisoblanadi. Ushbu mashinkalarimiz uyda bitta bo'lib ishlashga mo'ljallangan mashinkalar. Bular funksiyasiga qarab, modelga qarab narxi har xil bo'ladi. Arzonlari bular. Ha, eng qada o'yinlari shu. Bu Bayuning eng oxirgi avtomat modellaridan. Bu boshqa modeldan farqi o'zining sensor ekraniga ega. Tushirasiz. O'zi boshiga darzi mustahkamlab zakletga tikadi. Kommentariyaga tushgan savollarga ularga qisqacha tushunarli javob berishga harakat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, hammaga assalomu alaykum. Sizlarga hozirgi kundagi eng ajoyib yangilikni yetkazmoqchiman. Ya'ni Buxoro City'dan kvartira, do'kon, ofislarni boshlang'ich to'lovsiz va 30 oy ichida bo'lib to'lash evaziga xarid qilishingiz mumkin. Ya'ni Ezos qurilish kompaniyasi sotuvining ikkinchi bosqichini boshladi. Ya'ni mega aksiya davom etmoqda. 2021 yil 20-iyundan 20-iyulgacha etadigan mega aksiyada xarid qilsangiz kvartira yoki ofislarni Dubayga bepul sayohat mavjud, do'stlar. Telefon raqamlarini qoldirganimizda bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Agar siz chet elda bo'lsangiz, Telegram, Imo hammasi ishlab turadi. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Promokod YouTube'dagi Shahriyor Vlogs kanali. Assalomu alaykum, qadrli kanal obunachilari. Mana sizlarning talablaringizga binoan ushbu Bayu mashinkalar do'konidan biz yangi bir videoni tayyorlayapmiz. Bu safar biz yana narxlarni, yangi kelgan modellarni tanishtirib o'tiramiz. Avvalambor o'zimizning do'konimizning joylashgan manzilini tanishtirib o'taman. Ushbu do'kon mana shu Bayu do'konimiz Afrosiyob ko'chasi, Hazrat Imom avliyosining riyadida joylashgan bo'lib, mana bu reklama ustunlaridan do'konimizni tez va aniq topishingiz mumkin. Yana aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ikkinchi korzinka, Rayma korzinka bilan Hazrat Imom va Kalxoz bozori taraf keladigan bo'lsangiz, bizning do'kon chiqadi. Ana yonimizda santexnika do'konlari va boshqa do'konlar mavjud. Qadrli obunachilar, ana bu bizlarning yangi kelgan mashinka modellarimizdan hisoblanadi. Hozirgi kunda eng ko'p ketadigan, eng talabdor modellar shu. Misol bu Bayuning 180 modeli. Ushbu mashinka oddiy yuqori tezlikka tikilgan to'g'ri tikish mashinkasi. Hozirgi kunda buning sotilish narxi 3 million 300 ming so'm tashkil qilyapti. Bundan tashqari Jack firmasining F4 modellari ham bor. Ularni ham sifat ham, garantiya sroklari, narxlari Bayu mashinkasi bilan bir xil. Biz yana yangi firma olib kelganmiz. Bu 100 firmasi bu. Ular ham shu oddiy to'g'ri tikish narxlari hozir ularni 3 million 200 ming so'm tashkil qilyapti. Hozir ko'pchilikka boshlaymiz. Hozir ayni damda ko'pchilik tikuvchilarimizga juda qiziq bo'layotgan, ularni qiziqtirayotgan savollardan biri o'sha bu mashinkalar past toklarga, past voltlarga ishlashi. Bu mashinkalarning hammasi 220-240 volt o'zgaruvchan tokda ishlash uchun mo'ljallangan. Lekin bularning inventor qurilmalari ham bo'lib, ular ma'lum bir past voltlargacha ishlab oladi. Misol, Bayu mashinkasi bularning orasida eng past tokka yaxshi stabilni ishlab oladigan mashinka hisoblanadi. Bu daje uzoq rayonlarda ham ularning past voltlarida o'chmasdan yaxshi xizmat qiladi. Hammasining elektronikasi kuyishga qarshi stabilizatorlar bilan jihozlangan. Bularning elektronikasiga 3 yil garantiya beriladi. Nisbatan tok masalasida bu uchala modeldan, uchala firmadan eng mustahkamrog'i Bayu firma hisoblanadi. Agar toklaringiz o'ynaydigan yoki tok past bo'ladigan bo'lsa, mana shu mashinkadan olishlaringizni tavsiya qilardik. Xo'sh, ushbu mashinkalarimiz uyda bitta bo'lib ishlashga mo'ljallangan mashinkalar. Bular Yaponiya davlatidan ishlab chiqarilgan maxsus mashinkalar bo'lib, 15 xil tikish funksiyasiga ega. Ushbu mashinkalarni tikishlari bir xil, faqat tashqi dizayni o'zaro farq qiladi. Bularga biz 2 yil garantiya beramiz. Mashinkalarning sifati yaxshi, 14 xil tikish toki va bitta poliavtomat tugmaxona ochish funksiyasi bor. Bu mashinkalarimizning hozirda optimum sotilish narxi 1 million 600 ming so'm tashkil qiladi. Bunda bizda sanoat utiklari ham mavjud, sanoat dazmonlari, Bayu firmasining eng sifatli utiklari Penguin firmasidan va original firmasidan ham dazmonlar mavjud. Ushbu dazmollar o'zining bachogi bilan ishlaydigan dazmollar bo'lib, yuqori bosim, yuqori par berishga qobiliyatiga ega.
Bularga ham biz kafolat beramiz. Hammasi bir xil narx ham. Shu ana bu sarg'alargacha shu 4 xil tikishlik mashinkalar. Bular ham yaxshi ishlaydi. Endi bularda alohida inventor qurilmalari yo'q, lekin qo'shimcha himoyalari, strahovkalari bor. Ushbu mashinkalar overlock chetki tikish choklaridan topchoqlarni tikadigan mashinkalar hisoblanib, bular 4 million 400 ming so'm narxdan boshlanadi, to 4 million 800 ming so'm, 5 million so'mgacha bu 4 iplik, 5 iplik, 3 iplik maxsus overlocklar bizda mavjud. Ushbu overlocklar Bruce, Jack va Bayou firmalarining assortimentlaridan iborat. Narxlar qancha dedi? Narxlari hozir Jacklar 4 million 400 ming so'mdan boshlanadi, to 4 million 850lik 5 million so'mgacha. Bayou firmasidan bo'lsa 4 million 600, 4 million 700 ming so'mdan boshlanadi. Saradan butomdagilari qancha? Bular 2 million 300 ming so'mdan boshlanadi, to ana bu overlocklar 3 million 400 ming so'm, ana bu yondagilari 3 million 800 ming so'm. Tikish funksiyasiga qarab, modelga qarab narxi har xil bo'ladi. Arzonlari bular. Ha, eng qadavoylari shu. La 1 million 600 ming so'mdan boshlanadi narxlar. Shunday. Bu Zodji firmasidan kelgan to'g'ri tikish, yuqorida shu Bayuladan, Jacklardan, Bristdan ko'rsatdik. Bular ham o'shalarning konkurenti hisoblanadi. Oddiy to'g'ri tikish mashinkasi, inventor motor, yuqori tezlikka tikadigan motor bilan jihozlangan. Bularga ham 3 yil garantiya beriladi. Bu Zodji firmasidan hozirgi kunda narxi 3 million 100 ming so'm tashkil qiladi. 3 yil garantiya deyapti, buni servislari bor ha? Ha, 3 yil garantiya bu. Misol, garantiya suvchi bilan motori kuyib qolsa, передохранитель yoki inventor buzilib qoladigan bo'lsa, shu 3 yil muddat ichiga keltirishadi. Bizaga tex pasportlarini o'sha bizga pechat urib bergan garantiya talonlarini ko'rsatishadi va shunga yarasha biz uni muammosini aniqlab, bepul tahlil tuzatib beramiz narsani. 3 million 100 ming so'm. Bu Zojining o'sha overlogi. Hozirgi kunda 4 million 700 ming so'm narxni tashkil qiladi. 4 iplik overlock, ana bu yoqqa tikishlari ham ko'rsatilgan. Sifati yaxshi. Original brand firmalardan hisoblanadi. Bu mashinka uchun ham servis xizmati tashkil qilingan. Servis xizmati mavjud. Mavjud, shuni. Narxni aytdik. Ushbu mashinka shu Zodji firmasining raspashvalkasi deydi. Bular 6,5 million so'm, 6 million 700 ming so'mdan boshlanadi. Bular maxsus ishlab chiqarish uchun ishlatiladigan mashinkalar. Ularning ham sifati yaxshi. 6 million 500 ming so'mdan boshlanadi bular. 500 ming so'mdan. Endi hozir bu mashinkalarning hammasini o'ziga yarasha nimasi bor, ya'ni ustunligi bor, kamchiligi bor. O'zlari so'rab ketasizlar, to'g'rimi? Ha, biz kelgan mijozlarga mashinkani tiktirib, ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Regulirovka qilib ko'rsatamiz, keyin qolganini shunga yarasha partnerlar, o'sha tikuvchilar o'zlari sekin-asta o'rganib ketishadi. Biz birinchisi shu ular aytgan tikishni, aytgan miqdorni ko'rsatib beramiz, qolganini o'zlari o'rganishadi. Sizlar xarid qilgan bo'lsangiz, mashinkalarga sizlar o'rgatasizlarmi funksiyalarini? Ha, biz ham albatta biz tiktirib ko'rsatib beramiz, ha. Ko'rsatamiz, tiktiramiz, polni tushuntiramiz. Bu Bruce firmasining overlogi. Bruce firmasidan kelgan overlog. Uning narxi ham shu 4 million 600 ming so'm tashkil qiladi. Endi bu aytib o'tgan narx 2021 yil iyun oyidagi narxlar. Iyunning oxiridagi. Narx o'zgarib turadi, to'g'rimi? Shunday, ha. Hozirgi o'sha 29 iyun sanasi bo'yicha shu narxlarni tashkil qiladi. Ushbu tikish mashinkasi maxsus qalinlikdagi qattiq bo'lgan materiallarni tikishga mo'ljallangan. Bu Bayou firmasidan 0303 modellik. Bu o'sha 0303 modellik o'sha shagay shu mashinka deydi. Bu juda qalin bo'lgan chixolpoliklarni teridan qilingan narsalarni tikish uchun mo'ljallangan. Chixolpolikchi, mebel bilan ishlaydiganlar shu mashinkalar bilan o'sha mebellarni tikib, keyin taxlashadi. Bu Bayouning eng oxirgi avtomat modellaridan, bu boshqa modeldan farqi o'zining sensor ekraniga ega. U sensor tablosi bor, shu telefon sensoridek. Shu tablosi bilan mashinkaning ichki parametrlarini, maxsus funksiyalarini boshqarasiz. Bundan tashqari germetik karter, qo'shimcha moslamalari bor. Yog' sig'imi ham kamroq bunga. Yog'ni tejab ishlatadi, juda sifatli, eng oxirgi modellardan hisoblanadi. Narxi qancha? Bu hozirgi kunda narxi 5 million 800 ming so'm tashkil qilyapti. Hozir aytilayotgan narxdan kelishtirib berasizlarmi yoki bu standart? Endi bizda ko'pincha shu katta obyomda mashinka olishadi. Bizda shu optim beramiz, shu optim narxlari shu. Optim narxlari shu. Ha, bu hozirgi kunda narx naqd hisobigada. Naqd hisobiga. Shunday. Faqat sizlarga naqddan kredit. Naqd yo kreditdan perechisleniya ham pul ko'chirish yo'li bilan ham mashinkalar olinadi. Faqat kreditni olish uchun
ular ancha qilinadigan dokumentatsiyasi bu. Misol biz bilan ham bo'lmaydi. Bank bilan bo'ladi. Bankka, mahallaga borib, o'shalarni tayyorlashgandan keyin bizga kelishadi. Keyin bizga narx-navosini, hisob-kitobini, modelini ko'rsatib, shartnomani beramiz. Bu modelni ko'rsatdingmi? Bularni ko'rsatdigan buristan. Biroq ushbu mashinkalar uy sharoitiga kamroq tikishlar uchun mo'ljallangan overloklar bo'lib, ular hozirgi kunda 730 ming so'm narxni tashkil qilyapti. Ushbularga ham biz 1 yil garantiya beramiz. Bular bilan o'sha uydagi partnerlarimiz, lopalarimiz yoki singillarimiz uydagi misol keladigan zakazlarni yoki ko'ylaklarni tiksalar bo'ladi. Endi bular kichikroq model, kichikroq abyonga mo'ljallangan. Yuqorida biz ko'rsatgan Bayu yoki Jack firmasidagi overloklar ular katta abyonga ko'proq ishlashga mo'ljallangan. Lekin uy sharoiti bo'lsa, mana shu mashinka bilan yuqoridagi mana shu janomiy mashinkani olib ishlatsalar bo'ladi. Bemalol xizmatlarini qilib beradi mashinka. Hozir kundagi narxi qancha? 730 ming. Xo'sh, qadrli kanal obunachilari, ushbu mashinka Bayuning polni avtomat modeli hisoblanadi. Bayu GT282. Ushbu mashinkada 3 ta avtomat funksiya qo'yilgan bo'lib, u o'zi ana bu avtomatik tarzda lapkasini ko'taradi. O'zi avtomatik tarzda zakripka beradi va o'zi avtomatik tarzda tagida qolgan ipni qaychilab chizga qiladi. Ushbu tikish mashinkasi asosan yuqori abyondagi yuqori ishlab chiqarishga mo'ljallangan sexlar uchun hisoblab yasalgan. Misol oddiy o'sha 3300 deb tanishtirgan o'sha 180 modeldan buni asosiy farqi o'sha model bilan bir kunda bitta tikuvchi 100 ta ko'ylak chiqarsa, shu mashinkalar bilan 130-140 ta mashinkani ko'ylak chiqarsa bo'ladi. Buning ishi asosiy shu tezligining sababi tikuvchi o'z ishi qo'li bilan alohida mana bu lapkalarni ko'tarib yoki qo'li bilan alohida zakripka berib o'tirmaydi. Bitta shu mashinkani pedalini bosish bilan o'zi avtomatik tarzda bo'ladi. Hozir tikib ko'rsataman shu narsani. Materialni qo'yish uchun pedalni past bilan bosib lapka ko'tariladi. Mashinka o'zi avtomat tushiradi bu narsani. Misol bu avtomat funksiya bermasa oyoq bilan alohida yoki qo'l bilan ko'tarish kerak. Bu ham ancha vaqtni oladi. Ushni oyog'ingizga qo'yishingiz bilan bosasiz, ko'taradi, tushirasiz. O'zi boshiga darzi mustahkamlab zakripka tikadi. Ishni oxiri kelgan payt yana pedalni bosishingiz bilan o'zi avtomatik zakripka qiladi. Mana bu tikishlari mustahkamlab qo'yadi shuni. Mana shuning hisobiga juda katta tezlikda tikish mumkin. Mana bu o'sha mashinkamizni ekrani hisoblanadi, displeyi o'sha tablosida ko'rsatilgan qo'yiladigan nastroykalari, zakripka necha qator qo'yish mumkin, plavni rejim, передохранитель yoki qo'shimcha qaytish funksiyalarini o'chirib yoqishni mana bu displey bilan boshqarsa bo'ladi. Mexanik bularni sozlab beradi, shunga yarasha tikuvchi tikadi. Qo'shimcha funksiyalar mana bu joydan ochiladi. Misol kisa tikish uchun maxsus funksiyalar bor, mana shular tanlanadi. Misol hozir bu ovalsimon kisa tikish uchun mo'ljallangan funksiya. Buni yana o'zgartirib, yana avvalo ko'proq bo'lgan kisaga o'zgartirish mumkin. Mana shunday qilib, maxsus rejim tanlanadi ishlab chiqarish ko'lamiga qarab. Shu rejim qo'yilgandan keyin mashinka o'sha abyonda o'sha narsani tikib beradi. Abishni rejimga o'tgandan keyin mashinka o'zimiz ko'rsatgandek tikadi. Bularni hamma avtomat funksiyasini o'chirib, abishni mashin qilib ishlatsa ham bo'ladi. Va hamma avtomat funksiyalarini yoqib, katta ish unumida ishlatsa ham bo'ladi. Bu yo'g'i sozlanishga bog'liq. Yana qo'shimcha afzalligi shundaki, mana bu yoqqa reset knopkasi bor. Misol mashinkani biron yeri tushunmasdan avtomat funksiyaga qo'yib, qaytib joyiga qo'yib bilmasalar, mana shu reset knopkasini bosish bilan ana mashinka perezagruzka bo'ladi, hammasi joyiga tushadi. Hozircha shu mashinkani o'zini qo'shimcha funksiyalari bor. Qayeri buzilib qolsa, ip tiqilib qolsa, tok baland bo'lsa yoki past bo'lsa, mana shu tablolarga yozadi. Mana shu tablosi bilan biz tushunib, qayerda nima bo'lganini bilib, taxlab tuzatib beramiz. Hozircha biz ko'rsatadigan funksiyalar mana shu. Biz bundan keyingi videolarga ham nasib bo'lsa, qolgan mashinkalarning funksiyalarini ham ko'rsatamiz. Misol overlock, raspashvalka, shunga o'xshagan boshqa mashinkalar bor, ularni ip o'tkazishlari, tikishlari, qilish mumkin bo'lgan funksiyalarni ko'rsatamiz. Texnik ma'lumotlarini, misol mana bu yerga yozadigan ma'lumotlarini, kodlarini biz sekin asta tushuntirib boraveramiz. Buning uchun
bularni ko'rishni istasalaringiz, eng qilib birinchi qiladigan ishlaringiz shu kanalga obuna bo'lish bo'ladi. Mana shu obuna bo'lganlaringizdan keyin biz sekin-asta hammasini ko'rsatib ketaveramiz. Doim o'sha videolar chiqib turadi nasib etsa. Savollaringiz bo'lsa, yo biron takliflar bo'lsa, bemalol shu kanalga yoki bizani Telegram kanallarimiz ham bor. Bizimizni magazin nomerlari bor, ustalar ishlab turibdi 24 soat. O'shalarga telefon qilib savollaringizni so'rasangiz bo'ladi. Qo'ldan kelgancha biz tushuntirib beramiz. Takliflar, savollar hammasiga javob beramiz. Hozircha shu. Xo'sh, birinchi qo'ygan videolarimizdan keyin ko'plab prosmotrlar bilan bir qatorda ko'plab savollar, ko'plab qiziq faktlar paydo bo'ldi. Mana shu savollarga biz qo'ldan kelgancha javob beramiz. Kommentariyaga tushgan savollarga ularga qisqacha tushunarli javob berishga harakat qilamiz. Qoraqalpog'istonga dastavka bormi yoki filiallaringiz ham bormi? Qoraqalpog'istonga o'zining o'sha bio dillari bor, o'sha bio dillerlari borib sotib olsalar o'zlarining shaharlariga dastavka qilib taxlab beradi. Dilorom Orifov bilan assalomu alaykum. Jack A4 narxini aytib o'ring. Jack A4 modeli hozir ishlab chiqarish liniyasidan chiqarilishi to'xtatilgan. O'z o'rniga A4E model chiqqan. Hozirgi kunda uni narxi 5.5 million so'mdan to 6 million so'mgacha bo'lgan oraliqni tashkil qiladi. Jack A05, Jack A5 avtomatlari narxi qancha? Jack A5 avtomati hozircha Toshkentda turibdi. Hozir bizani ishlab chiqarishlarimizga o'zicha kelgani yo'q, chunki A4E bilan A5 avtomat bir xil avtomat hisoblanadi. Faqat A5 uning qo'shimcha funksiyalar qo'shilgan qimmatroq modeli. Agar undan kerak bo'lsa, biz zakaz qilib, narsani keltirib beramiz. Xo'sh, Mehriniso Rahmonovuz bilan qayerda bu magazin kreditga ham beriladimi? Xo'sh, bizning do'konimiz Hazrat Imom Avliyosining riyadiga, o'sha kolxoz bozorining chorahasidan sal oldinroqqa joylashgan. Keyin biz kreditga ham beramiz. Buning uchun mahallaga borib, hokimiyatdan ruxsatnoma olib, dokumentlarni taxlab keladilar. Keyin biz bu yerga shartnomani yozib, mashinkani kreditga rasmiylashtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting va ustanovkasi bilanmi? Mashinkalarimizning hammasi shu dastavka ustanovkasi bilan shahar ichiga yetkazib beriladi. Bizlarning telefon raqamimiz 90 kod bilan 715-79-97 va 90 bilan 744-00-29. Nimaga rayonlarga ham dastavka bormi? Rayon joylariga ham dastavka qilib beramiz. Nima xarid nechidanmi yoki alohida bilaman? Endi shahar ichiga shu biz qiladigan dastavkamiz bepul hisoblanadi. Rayon joylariga o'sha joyiga qarab dastavka qilib beramiz. Yamada 20.07 narxini chiqaring debdilar. Yo'q, hozirgi kunda unaqa modellardan chiqmaydi. Biz ham sotmaymiz, u modeldan yo'q. Zapchastlari topiladimi? Ularni zapchastlari bu. Zapchastlar kerak bo'lsa kessinlar, o'sha abrazes bilan yoki usta bilan kessinlar, biz topib ko'rsatib beramiz. Ledni Adyol tikadigan mashinka bormi? Qanaqa Adyol? Yozgi, o'sha Adyollarni tikadigan mashinka bormi? O'sha mashinkadan bor, Next 8 dedi, Bayo firmasidan chiqqan, katta storlik, maxsus avtomat mashinka. U mashinkadan bor, agar kim sotib olmoqchi bo'lsa, kessin biz do'konimizga, o'sha biz tushuntirib, razmerlarini ko'rsatib, zakaz qilamiz. Toshkentdan usta kelib, o'sha zakazlarning tikishlarini ko'rsatib beradi. Maxsus avtomat mashinka o'rnatib taxlab beradi. Ko'rsatayotgan mashinkalaringiz stol bilanmi, Toshkentga ham dastavka necha pul bormi? Mashinka polni kompleks stol antennasi, stoyka bobini, galovkasi bilan bo'ladi. Toshkentning o'zida 3-ta 4-ta rasmiy do'konlarimiz mavjud. O'sha Toshkentning o'zidagi do'konlarga murojaat qilib, o'sha do'konlardan sotib olsalar bo'ladi. Utyuk stollari komplekt narxi haqida ham aytib o'ting. Biz utyukni stollarni sotmaymiz. U alohida qo'shimcha garderob sifatida oladilar. Bizaga o'sha utyukni faqat o'zi bor. Jagraspashvarka haqida video oling debdilar. Keyingi videolarda nasib bo'lsa, polni Jag mashinkasidan tashqari Bayu va boshqa firmalarning raspashvalkalarini tiktirishlari, ishlashlari haqida video olib ko'rsatamiz. Kamola Mahmudovna debdilar. Assalomu alaykum. Men Xorazmdanman. Janome 500 sizlarda bormi? Necha so'm dastavka bormi? Janome 500 modeli bor hozirgi kunda. U dastavka qilinmaydi. O'zi qo'lda saboy olib ketadigan narsa kelsalar, biz ko'rsatib beramiz narsani. O'zi kunda chayka yo'q, a? Chayka sotilmaydi. Xo'p, zarchopon tikadigan pop mashina bormi? Pop. Chay zarchopon tikadigan Pat mashinkadan bor, u narsa ham zakaz keladi. O'sha kelib zakazlarni aytsalar, biz Toshkentdan zakaz qilib keltiramiz. O'sha zarchopon tikadigan mashinkalar ham bor. Raspashvalka masalasida o'sha berilgan savolga biz yana to'liqroq to'xtalib o'tiramiz.
raspashovkani o'zi o'sha bitta nomlik mashinka bo'lsa ham, uni qiladigan ishi, qiladigan chiqaradigan modellari juda ham ko'p. Misol 01 raspashovka futbolka futbolka tikish uchun, zar urish uchun ishlatilsa, 02 raspashovka, 05 raspashovka deb o'sha unga mayka yoki shunga o'xshagan narsalar ishlab chiqariladi. Yana 03 raspashovka bu universal raspashovka. Ularning har birini o'zini qiladigan ishi, o'zini qiladigan funksiyalari bor. Ularning avtomat modellari, havo bilan ishlaydigan, magnit bilan ishlaydigan modellar bu. Bu juda murakkab, juda tikishlari ko'p bo'lgan mashinka. Biz o'sha video olayotgan paytimiz, yana uni qo'shimcha tarzda ko'proq ma'lumot bilan tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, Gulnoz Umarovni yozdingiz. Salom, yaxshimisizlar? Bizga materialni gofra qiladigan mashinka qayerda borligini bilasizmi? Bormi sizda? Do'konimizga murojaat qilsinlar. O'sha mashinka emasu, u o'sha dazmolga o'xshagan maxsus stanokku kelsinlar. Shu Buxoro shahrida bizning do'konimiz. Biz telefon raqamlarimizni aytib o'ting, shu nomerlarimizga telefon qilsalar, biz o'sha mashinkadan topib beramiz ularga. Mayli, assalomu alaykum. Tamburni Vishka mashinkasi bormi? Bo'lsa narxi qancha? Bor. O'sha u Vishka mashinkasidan ham bor. O'sha Vishka mashinkalar 450 modeldan 370-380 modellardan boshlanadi. 370dan boshlanadi. Ular modeli 370E narxlari 650-700 dollardan to 1.5 ming dollargacha bu tikish mashinkalari. Hozircha kommentariyaga berilgan savollar shu. Yana sizlarni qiziqtiradigan savollar bo'lsa, o'sha biz qo'ygan videolardan keyin tug'ilgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Biz navbatdagi videodan keyin ham yana savollarga javob berib o'tamiz. Kimni nima savol qiziqtiradi, nima misol kimdir ishlab chiqarish qilmoqchi-yu, lekin bilmayapti, qancha mashinka olish kerak, nechta bo'lish kerak, qanaqa modellardan, misol jinsi uchun alohida, futbolka uchun alohida, space adejda, space sofka uchun, sarochka ko'ylak uchun adella liniyalar bor. O'sha savollar bo'lsa, ishlab chiqarish masalasi yoki ko'ylak tikish masalasiga o'sha ishlab chiqarish narsalarni tikish bo'yicha savollar bo'lsa, bemalol biz tushuntirib o'tiramiz. Hozircha savollarga javoblar shu. Navbatdagi videolarni navbatdagi videolarimizni kutishingizni so'raymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hurmatli kanal obunachilari, yana bizda o'sha xarid qilingan mashinkalar uchun qo'shimcha tarzda skidkalar, bonuslar va firmaning maxsus sovg'alari ham mavjud. Ushbu sovg'alarni mashinkalarni sotib olib olganingizdan keyin biz sizlarga beramiz. Nasib bo'lsa, har xil assortimentdagi har xil qiziqarli sovg'alarimiz bor. Buni mashinkani olgan paytlaringiz bizga ko'rsatib, sizlarga sovg'a qilib beramiz.